Selam dostlar, sizler bilen Ustuni kanalı. Dostlar, bu galiba videoligimizde biz sizlere Nexa avtomobiliga o'rnatilgan oddiy signalizatsiyani avtomobilni ham yurgizadigan, ham yukxonani ochadigan qilishdi. Yo'lini, sehrli sirlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoligimizni oxirigacha ko'rsalaring, nima-nimalar qilinishini va bagajga ham ishlaveradi, zavodit qilishga ham ishlaveradigan holatini sizlarga to'liq ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Marhamat, ko'rib tomosha qiling. Mana avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Men sizlarga oxirini boshiga qo'yaveribman qiziqqanlar uchun. Kimdir kabellarni ulashiga qiziqadi, kimdir natijasiga. Shuning uchun boshroqni qo'yib qo'ydim do'stlar. Xo'p, ishlatib ko'ramiz. Avtomobilni qo'y, ochiq turibdi mana. Ochiq holatda bagajingizni bossalaring. Mana yukxona ochiladi. Ko'rayapsizlar? Endi avtomobilni qulflaymiz mana. Avtomobil qulflangandan keyin bagajingizni bossalaring. Avtomobil zavodit bo'ladi. Faqat xalastoy holatda. Agar skorsda bo'lsa yurgizmaydi do'stlar. Endi o'chiramiz. Yana bir bora tushuntiraman. Ochiq holatda. Bagajnik ochiladi. Qulflangan holatda. Avtomobil zavodit bo'ladi. Agar qanaqalar ulanyapti, nimalar ishlatilyapti va qanaqa tartibda ustanovka bo'lishiga qiziqqanlar bo'lsa, videorolikni oxirigacha ko'rsalaring. İpidan ignasigacha hammasi ko'rsatilgan. E'tiboringizga katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, birinchi qiladigan ishimiz sentr zamogimizda jigarang simidan bitta minus olamizda. Mana bu relemizni 85-chi oyog'iga ulaymiz. 86-chi oyoq prema ulanadi. 30-chi oyoq pultni bagajga chiqaradigan simiga ulanadi. Va o'rtadagi 87-chi sariq sim turibdi-ku, o'rtadagi oyog'i bagajnikka ulanadi, bagajni ochishiga. Va mana bu yerdagi 87-chi oyog'ini mana bu yerga olib chiqib olasizlar mana. Bu narsani hozir nimaga ulanishni ko'rsataman sizlarga. Mana bu siyoq rang kabelimiz dinamni, ya'ni generatorni ikkita tok bo'ladi, ikkita sim bo'ladi. Bittasi zamok tok, bittasi kontrolni. Kontrolnisiga ulangan sim do'stlar. Bu narsa bagajnigimizni quruflaganda tok chiqaradigan simi, bu narsa kontrolni. Endi qolgan narsalarni tushuntirib ko'rsataman do'stlar sizlarga. Do'stlar, mana relelarimizni ustanovkasini qilib oldik. Endi men sizlarga buni bir sidirg'a tushuntirib o'taman. Bundan oldingi videoroligimda faqat bittalik qilib qo'yishni ko'rsatganman. Bu safar ikkitalik qilib qo'ydik. Hozir tushuntirib o'taman do'stlar. Dastlab mana bu sizlar kadrda ko'rib turgan narsa mikro relle deyiladi. Bu narsa signalizatsiyalarni ichidan chiqadi. Biz shuning ichidan olamiz bu narsani. Mana bu aytdim sizlarga kontrolnidan chiqqan sim. Buni mana 86-siga uladim. Mana kichkina bu tomonda mana mana shunday oyog'iga. Xo'p, narigi burchidagi oyog'i mana zamok tokka ulanadi. Mana reledan chiqqan zamok tokka ulandi. Mikro reledan nariga oyog'i. Bu tomondagi oyog'ini mana bu statorimizga qo'yilgan o'rtadagi reledan minusiga ulaymiz va o'rtadagi mana bu oyog'ini skorzlatchi oldim bo'lgan ekan, o'rnatilgan ekan, mejigar pult bo'lgan ekan mashinada olishganda prostoy qo'yib qo'yishgan. O'shandan chiqqan mana bu simga ulanadi. Bundan minus kiryapti-da skorzlatchi orqali. Bundan statorda relesiga chiqyapti. 86 kontrolni va narigi tomondagi 85-chi oyog'i, ya'ni mana bu oyog'i zamok tok, ya'ni plus, cherez zamok ishlatadigan plus. Endi yonidagi mana bir relemiz statorda reles hisoblanadi. Buni minusi mikro reledan oladi. 86 30 da zamok tokka ulaysizlar, mana cherez oldidagi rele orqali chiqqan zamok tokka ulanadi. Va mana bu yerdagi 87-chi oyog'i shundoq kelyapti-da zamok kontaktdagi statorimizni kabeliga ulanadi. Bo'ldi, ikkitasini tushuntirdim. Endi asosiysi do'stlar. Mana bu narsa mana bu yerdagi pechkani mana bu knopkasiniki. Hozir avtomobilimiz ochiq turibdi, shunga ishlamayapti bu. Yoniq bo'lsa ishlaveradi. Buni ulab olamiz. Xo'p, dastlabki qiladigan ishimiz mana bu relemizning minusi. Buni minusi premoy keladi-da, mana bu yerdagi minus kabelga ulanyapti. Premoy minusga. Endi do'stlar, hozir chalinib qoldim, bir chiqib qoldi. Boshqatdan tushuntiraman. Mana qora kabelimiz premoy minusni aytib o'tdim. Va mana bu yerdagi jigarang kabelimiz, mana buni ishlatuvchi oyog'i 86 deymiz. Buni bagajnikimizga chiqqan simga uladim. Mana bu yerdagi relesni sizlarga ko'rsatdim, hozir qo'yganimda shu simga ulab oldim. Mana bu yerdagi premoy 30 i, mana relesda 30 i va 86-chi oyog'i, 86 desak ham bo'ladi, boshqa desak ham bo'ladi. Zamok tok bilan premoy tokni ikkalasini bitta qilasizlarda, bu premoy tokka ulanadi. Ya'ni mana bu rele postoyanno tok kelib turishi kerak, bo'lmasa ishlamaydi. Va mana bu yerdagi fiolettiy ikkitalik kabel zamok tokka ulanadi. Ya'ni bu chiqish, relesda chiqish hisoblanadi. Mana chiqyapti-da, shuna kelib turib zamok tokka ulanyapti.
ko'rsatkichlar o'rinlari do'stlar. Bir dona mikro relay, bir dona universal relay, bir dona laboid spiral relay kerak bo'ladi. Mana shu yerda o'ziga. Va mana bu yerga через центр замок orqali to'kit ikkilamchi holati qulflaganda zavodit qilishiga ochganda yukxonani ochadigan qilib relayni o'rnatasizlar bu tomonga. Buni o'rnatishni ko'rsatdim sizlarga. Endi hozir bu narsani men sizlarga to'liq ustunovkasini ko'rsatdim. Endi yurgizib ko'ramiz do'stlar. Mana hozir avtomobilimizni ochaman, mana qaranglar. Ochdim. Endi yukxonani botsam. Bagajligimiz ochilyapti, yani yukxonamiz. Ovozni eshityapsizlar, sizlar eshitadigan bo'lsa. Mana ko'ryapsizlar, ochiq holatda. Endi avtomobilni qulflayman mana. Avtomobil qulflandi. Endi yukxonani bosamiz mana. Mana avtomobil harakatlanyapti. O'chishi ham shundan mana. O'chirdi, endi yurgizamiz. Mana yukxonani bitta bossam bo'ldi. Ko'ryapsizlar? O'chirishda yana yukxonani bosamiz. Avtomobilni ochib turib yukxonani bossalaring bagajda ochadi, ya'ni yukxonani ochadi. Xuddi shunaqa tartibda o'rnatiladi do'stlar. O'ylaymanki, negativlar fikr yozadigan narsa yo'q bu yerda. Shuning uchun likeni bang'illatib, kommentariyani shaqqillatib videoni do'stlar tarqatamiz. E'tiborlaringizga katta rahmat. Gaplashamiz do'stlar, sog' bo'linglar.